Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bugun YouTube kanalimiz uchun alohida video tayyorlaymiz. Marjon mebel do'konimizdan barcha mebellarimizni narxlari bilan sizlarga tanishtirib o'taman. Xo'p. Do'konimizda yotoqxona, mehmonxona, oshxona mebellari, yakkali спальный, yakkali shkaf, barcha mahsulotlarni topsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, narxlari bilan sizlarga qulay narxlarda qilib tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bepul. Oddiy viloyatlariga, Xudo xohlasa, установка lari bilan bepul qilib beramiz. Xo'p, birinchi modelimiz mehmonxona to'plami, penal komodimiz, ko'rishinglar mumkin. Noodatiy holda ishlangan. Tremolari ham oval ko'rinishda tayyorlangan. Oyoqlari ham турецкий oyoqlardan foydalanilgan. Xo'p, bunimiz размер i 3,5 joyga bemalol tushadi. O'zi asli размер i 3,40 ga 220, 245 balandligi. Buni narxi O'zbekiston bo'yicha доставка miz bepul, 8 200 000 so'mga uyingizga dovur bepul qilib beramiz. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda bo'ladi. Ichlari bilan tanishtirib o'taman. Ko'rishinglar mumkin. Mana gullari ham noodatiy. Полка lari qo'l kesmaydigan qalin полка ishlatilgan, oynalarning chekkalari ham qo'l kesmaydi. Ko'rishinglar mumkin. Vakuum mexanizmda. Talarida g'aladonlari bor. G'aladonlari ham давчий mexanizm foydalanilgan. Xo'p, yonbosh ochilmaydi deydiganlarga, mana, ko'rishinglar mumkin. Yonboshi ham ochiladi. Eshiklarimiz hech qanaqa DP, MP ishlatilmagan. 1.6 li MDF dan tayyorlanadi. Mana. 8 200 000 so'mga O'zbekiston bo'yicha доставка bepul. Oddiy viloyatlariga установка si ham bepul. Xo'p, keyingi mehmonxona to'plamimiz. Keyingi mehmonxona to'plamimiz ichlarini ko'rishinglar mumkin. Полка lari 3 tadan qo'yilgan. Qalinligi ham qalin, xudo xohlasa, ancha munchaga sinmaydi. Hamma ishlarimizga vakuum mexanizm, давчий roliklardan ishlatiladi. Xudo xohlasa, behijolat, sifatlari o'ta sifatli qilib ishlangan. 100% MDF dan tayyorlanadi bu modellarimiz. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu modelimizni O'zbekiston bo'ylab доставка bepul, 7 200 000 so'mga qilib tayyorlab beramiz. Vodiy viloyatlariga установка si ham bepul. Keyin patinka qo'yadiganimiz. Xo'p, o'zi asl narxi 550 ming so'm narx chiqqan. Faqat YouTube obunachilarimiz uchun 500 ming so'mdan qilib beramiz. O'zi bu narsa to'g'risi 450 ming so'mdancha o'tibroq bitadi. Faqat YouTube obunachilarimiz uchun 500 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib xarid qilishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul, vodiy viloyatlariga установка si ham bepul, 7 200 000 so'mdan tayyorlab beramiz. Xo'p, do'konimiz ichida yotoqxona mebellaridan boshlasak, oldingi videomizda aytib o'tganimizdek, 2026-yilda trend bo'layotgan modelimiz Jupiter nomli modelimiz. Xudo xohlasa, bu modelimizni videoni boshida aytib o'tarik. 10 800 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка bepul, vodiy viloyatlariga установка si ham bepul qilib beramiz. Xo'p, tremolariga keladigan bo'lsak, ko'rishinglar mumkin, o'zini stolchigi ham bor. Oynalari sensorli yonadi. Uch xil свет da yonadi. Xonadonlari ham davchi mexanizm. Vakuum mexanizmli eshiklari. Ispanli bosh somoni. Moshi materialdan foydalanilgan. Svetilniklari uch xil свет da yonadi. Taylarida kapot mexanizmlariga davo bor. И keyin burchaklarini защитный qilib mягкий qilib qo'yilgan. Oyog'ingiz tegsa ham yumshoq joyga tegadi. Ko'rishinglar mumkin. Shkaflarimiz ham keng, ichlari xudo xohlasa shkaflarimiz ikki chekkasi ikkiga bo'lingan, uzun kiyim va kalta kiyimlarga mo'ljallangan. Bemalol xarid qilishinglar mumkin. Quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Aytganimdek, O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bepul. Vodiy viloyatlariga ustanovkasi ham bepul qilib beramiz. Narxi 10 800 000. Xo'p, keyingi yotoqxona komplektimiz Meduza 3030 nomli modelimiz. Крашенный MDF dan tayyorlanadi. Ko'rishinglar mumkin, matraslari ham hamma ishimizga, barcha ishlarimizga bir xil matras ishlatamiz. Xudo xohlasa, sifati o'zgarib qolmaydi. Anaqa arzon matrasdan foydalanmaymiz. YouTubedan telefon qildim desanglar, xudo xohlasa, yaxshi chiroyli qilib, sifatli qilib tayyorlab beramiz. Endi matraschimiz ulgurmaganligi uchun mana bunisi arzonroq matras. Agar menga bo'laveradi desanglar, bu matras bilan ham qilib beraveramiz. Bu matrasimiz ham o'ta yomon matras emas, bemalol foydalanilsa bo'ladi. Faqat to'g'ri foydalanilsa uzoqqa yetadi. Boshqa matraslar ham xuddi shunaqa. Matrasdan to'g'ri foydalanishni bilsanglar, xudo xohlasa uzoq yil xizmat qiladi. Birargilar kelib nolishadi, qimmatidan oluvdim, baribir cho'kib qoldi, boshqa bo'lib qoldi deyiladi. Endi uni boshqa videolarimizda alohida tushuntirib o'tamiz, qanday to'g'ri foydalanilsa bo'ladi. Xo'p, bu modelimiz, xo'p, ko'rishinglar mumkin. Bu modelimiz narxi 9 600 000 so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bepul, vodiy viloyatlariga ustanovkasi bilan bepul qilib beramiz. Xo'p, keyingi yotoqxona komplektimiz 001 Cappuccino modelimiz. Bu modelimiz ham крашенный MDF da tayyorlanadi. Videolarini qilib berganmiz. Bu modelimizni 10 500 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Vodiy viloyatlariga ustanovkasini ham bepul qilib beramiz. Xo'p. Videomizni qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Modellarimizni alohida videolarini joylab boramiz, joylaganmiz. Bundan oldingi videolarimizda ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, asosan hozir video davomida ko'rsatmagan ishlarimizni tushuntirib o'tib ketamiz. Bu modelimizni ham joylaganmiz sahifamizga. Kirib ko'rsanglar bo'ladi. Model nomi Yulduz. Xo'p, 9 200 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul, vodiy viloyatlariga ustanovkasi ham bepul. Keyingi yotoqxona komplektimiz 2025 nomli model. Xo'p, bu modelimizni mana bunaqa sofalar mavjud. Spalniy tomonlarida svetilniklari ham bor, shkaflari ham noodatiy holda qilingan. 100% PVH kromkadan bo'ladi. Bu ishimiz крашенный MDF, korpuslari raskiy laminatdan bo'ladi. 100% PVH kromka ishlatiladi. Ko'rishinglar mumkin. Stolchiga, bonusiga qo'shib beriladi. Trimosini ham ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu modelimizni narxi 9 600 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. Vodiy viloyatlariga ustanovkasini ham bepul qilib beramiz. Keyingi mehmonxona to'plamimiz Troika nomli. Keyingi, hop, mehmonxona to'plamimiz, keyingisi тройка modelimiz, ko'rishinglar mumkin. Hech qanaqa shampan emas, краска ishlatilgan, gold краска dan bo'lgan. Ko'rishinglar mumkin. Hop, buni narxi 5 500 000 so'm. Доставка, установка si vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'yicha доставка si bepul bo'ladi. Xo'p, do'konimizda yangilik qilganmiz. Xudo xohlasa, endilikda. Hop, do'konimizdan oshxonangiz uchun 6 kishilik, 4 kishilik stol, stullarni ham xarid qilishinglar mumkin naqd pul va muddatli to'lovga. Bemalol do'konimizga kelib xarid qilishinglar mumkin. Har xil assortimentga ega, 4 kishilikdan tortib 8 kishilikka qilsanglar bo'ladi. Oshxona mebellarimizni ham ko'rishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin, Xudo xohlasa. Oshxona mebellarimizni ham tayyorlab olib chiqdik. Hozir video davomida ko'rsatib o'tamiz. Bemalol do'konimizga kelib, muddatli to'lov va naqd pulga stol, stullarni xarid qilishinglar mumkin. Sizlar aytgan размер da 2 kishilikdan tortib 8 kishilikka qilib beramiz. Muddatli to'lovga va naqd pulga. Xo'p, oshxona mebellarimizga keladigan bo'lsak, ularimiz 240 размер ida bo'ladi. O'zini mana bunaqa hamma jihozlarni, kerakli jihozlarni qo'yib qo'yganmiz. Смеситель i, мойка lari ham qimmatidan. Hop, ichlarida сушилка lariga qo'yilgan. Акрилный materiallardan foydalanilgan. Ko'rishinglar mumkin. Bunimiz краски laminatdan tayyorlangan. Narxi bunga qaraganda arzonroq. Ichlarini, Xudo xohlasa, xohishinglarga qarab мойка lari o'ng chapga qo'yiladi. Sizlar xohishinglarga qarab tayyorlab beriladi. Xo'p, keyingi ishlarimizdan mana bu yoqda ham bor. Bularimiz ham 240. Mehmonxona to'plami bu, ko'rishinglar mumkin. Penalimiz high-tech fasonda ishlangan. Hop, bunimizni narxi 5 700 000 so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul. Oddiy viloyatlariga установка sini ham bepul qilib beramiz. Hop, кухонный imizni narxini aytish xayoldan chiqibdi. Bunimizni narxi komplekt, hamma jihozlariga ega. Hop, 4 200 000 so'mdan qilib beramiz. Доставка siz bo'ladi кухонный larimiz. Endi доставка larni ham yo'lga qo'yamiz. Xudo xohlasa, vodiy viloyatlariga доставка qilib beraveramiz. Aytib o'tganimdek, mana bunaqa yakkalik yosh bolalarga trimolarni xarid qilishinglar mumkin. Narxlarini hozir aytib o'taman. Hop, do'konimizdan kelib har xil размер da shkaflardan xarid qilishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin. Bularimiz 90 santimetrlik, bularimiz 145, 3 eshiklilarimiz, 4 eshiklik, 4 eshikli shkaflardan xarid qilishinglar mumkin. Har xil расцветка larda bor. Keyin yakka спальный larimizni ham ko'rishinglar mumkin. Yakka спальный larimizni matrasi 90 santimetr bo'ladi. Joy egallashi 95 ga 220 bo'ladi. Matrasi uzunligi 210 ga 90 santimetr. Ko'rishinglar mumkin. Bemalol do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Yokida доставка qilib chiqarib. Hop, спальный larimiz narxiga keladigan bo'lsak, donasi 1,5 million so'm. Bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Shkaflarimiz 4 eshik, 2 eshikligidan boshlasak, Ikki eshikli shkafimiz 1 100 000 so'm. Hop, uch eshikli shkafimiz 1 500 000 so'm. Hop, to'rt eshikli shkafimiz 2 million so'mga xudo xohlasa tayyorlab beramiz. Trimoyimizga keladigan bo'lsak, yakkalik kichkina trimoyimiz xudo xohlasa ko'rishinglar mumkin. Bemalol ichlari ham keng foydalansanglar bo'ladi. Bularimiz 900 000 so'mdan chiqarib beramiz. Do'konimizga kelib bemalol naqd pul va muddatli to'lovga xarid qilishinglar mumkin.